qarsaklaringiz bilan xushovoz xonanda Anvar Sanayevning eng sevimli shogirdlaridan biri Doniyor G'oipov. Marhamat. Osmon uzoq yer qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Men aytmoqchi so'z qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Peshonangga sig'magan yarim tadil yoringman. Ketay desam go'r qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Chimildiqni sehrini yuta olmading qora ko'z ikkimizga armon dur sehr to'la chimildiq chimildiqni sehrini yuta olmading qora ko'z osmon uzoq yer qattiq qandoq qilay qora ko'z men aytmoqchi so'z qattiq qandoq qilay qora ko'z peshonangga sig'magan yarim tadil yoringman Ketay desam go'r qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Osmon uzoq yer qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Men aytmoqchi so'z qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Peshonangga sig'magan yarim tadil yoringman. Ketay desam go'r qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Osmon uzoq yer qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Men aytmoqchi so'z qattiq, qandoq qilay qora ko'z. Peshonangga sig'magan yarim tadil yoringman Ketay desam go'r qattiq qandoq qilay qora ko'z qandoq qilay qora ko'z Azizlar rahmat Anvar Sanayevni shogirdlari ko'p bisyor hali yuqorida ham aytib o'tdik